Ishlab chiqaruvchi akalarimiz uchun yangilik bo'lgan, akalar, bir Qo'qonga kelganmiz hozir. Barcha turdagi konteyner mahsuloti profilda ishlab chiqararkan. Akalar, 5 ga 4, 4 ga 5 навес larga ishlatiladigan hamma mahsulot ishlab chiqarilargan. Hozir to'liq ma'lumotni so'yamiz, o'zidan olamiz, akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun mana 5 ga 5 profilimiz. Uzunligi 260, qalinligi 108 стена. Buni donasinin narxi 63 ming so'm. Bunimiz 4 ga 4 profilimiz. Uzunligi 260, qalinligi 108 стена, bir donasi 45 ming so'm. Bunimiz 6 ga 4 profilimiz. Buni ham uzunligi 260, стена si 201. Ahamiyat berasizlar, qalini. Eng qalini shu 6 ga 4 bo'ladi. 201 стена si, bir donasini 64 ming so'mdan beryapmiz. 260 ligini. Bizda 6 ga 4 profilimizdan 18 metrgacha без ustun tom yopsa bo'ladi. 4 ga 4 profilimizdan 12 metrdan 15 metrgacha без ustun tom навес larni yopsa bo'ladi. O'zimiz hozir aytga 7 metr joyga навес qilganmiz. Shu ko'rinishda yopsa bo'ladi bemalol. Birinchi qo'l bir kunda 1000 2000 metrgacha profil ishlab chiqariladi. Yanada bu usta akalarimiz o'zlari tom навес larni ham yopib berishaverar ekan va kimga shunaqa profillar yo tom xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, usta akamizlar nomerlarini ekranga qo'yib qo'ygan bo'lamiz. Aloqaga chiqsalaring ham bo'laveradi.